Viloyat tumanida, xo'p, dada Muhammad Hofiz jome masjidi, mana musor tashlab qorovul. Baraka toping, uka. Mana bu yerda baraka topib musorni olishyapti. Yashang, taningiz sog' bo'lsin, kam bo'lmanglar, ukajonlar. Rahmat, ukajon, baraka topinglar, aka. Mana bizani ishchilar, mana qarashayotgan ishlagan, mana musor olishyapti, baraka topib mana. Katta musor bor, musor olishyapti. Mana shu musor olib ketishyapti mana. Mana bitta ko'tarish og'ali mana. Mana musor olib ketyapti, mana olib ketib. Baraka top, umringiz uzoq bo'lsin, kam bo'lmanglar. E, baraka topginlar. Mana musor olib chiqib biza. Yashasin, baraka topsin, xolis xizmat qilib umri uzoq bo'lsin. Kam bo'lmay qorovul aka. Mana qarasho. Ya, tarisa, baraka top, ey, zo'r. Mana shu ha ha degan odam kerak edi. Ha. Baqiroq cholli bor yaxshi deydi, aka. Baraka topinglar. Ya, rahmat, umringiz uzoq bo'lsin. Yashang, baraka topkir. Baqiroq cholli bor yaxshi deydi. Baraka topkir. Rahmat. Rahmat. Va rahmat, aka, rahmat akajon, taniysiz, siz borsiz, mana qarang. Mana, ol. Ya, rahmat, ukajon, umringiz uzoq bo'lsin. Bolaga hayqaylaver mabodo. Ketaymi? Ha. Ha, tani sog' aka, kam bo'lmang. Ko'p xizmat qilsa aka. Olib chiqochi, ha, qaranglar. Soqozni beringlar, dara to'g'ri. Qaranglar. Masjidga ham ko'p xizmat qilyapti aka. Tani sog', kam bo'lmang, aka. Masjid obod qilgansiz. Ikkidan obod bo'lsin sizga. E, ana qopga solmaysan beradigan qopiga. Soyla. Mana bularni ovozini aka. Ha. Sanjar. Sanjar. Baklashgan. Mana burada. Uchta non beramiz. Nasiba. Ya, baraka top, mana. Yaxshi insonlar, baraka, umri uzoq bo'lsin. Ya, qoyilman ishchilar, sizlarga ham rahmat. E. Mana kam bo'lmaysizlar, baraka topinglar mana. Rahim akang, ming rahmat, mana shu obod qilayotgan. Mana ko'chalarimiz toza. Bizga mashina ajratib qo'yishgan. Mana bu yerda dadam Hoji Firda jome masjidi turibdi. Rahmat, ukajonlar, baraka topinglar. Ya, Surxondaryo, omon bo'linglar. Ha? Sherobod. Sherobod, ana tanli sog', baraka topinglar. Rahmat, mana tozalashyapti, umri uzoq bo'lsin. Baraka topinglar, rahmat. Mana qaranglar. Umri uzoq bo'lsin, kam bo'lmanglar, Xudo xolasa. Ya, mehnat qilgan kam bo'lmaydi. Obod qilsanglar, juda obod bo'ladi. O'zbekiston kelajak buyuk davlat. Baraka topinglar, salomat bo'linglar. Qibray tumani.